başımı silegen, eğer de yıkılsam suya gen, hazırım keginim oylegen, sizdeyim dede yok dede can, men üçün daima külgenim, kürgisi kileri külgenim, uzige aytmazdan süygenim, sizdeyim dede yok dede can, hayatta hamrahım dedem dedem dedem, yamandan panahım dedem dedem dedem, sizdeyim dede yok dede can dedem, canımı cahanı. Assalomu alaykum, hurmatli azizlar, biz Xushravga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Rahmonqul akamni tabarruk 65 yoshlar bilan tabriklaymiz. Qolaversa turmush o'rtoqlari Martaro opamizga ajoyib bo'lgan gullarimiz bor. Barcha sovg'alar Rossiyadagi qizlari Dilangiz opam, shu yerdagi qizlari Dilarom opam, o'g'illari Rahmatullo akam, Ne'matullo akam, Hikmatullo akam nomlaridan birgalikda xursand qilamiz. Boshlaymiz. Janoblar, hurmatli, qadrdon, qadri baland bo'lgan hurmatli vatandoshlar, barchangizga xayrli kech, barchangizga fayzli xonadonda qolib turganimizdan, xonadoningizda mehmon bo'lganimizdan bahoyatda xursandmiz, mamnunmiz. Albatta, biz hurmatli ko'rmatlarimizga bugungi kechamizning haqiqiy sababchisi bo'lgan ajoyib bo'lgan insonlar, oila ustuni bo'lgan Rahmonqul akani markazga chorlab qo'yamiz. Bitta Gulduroz Hasanovdan bizga yo'llab. Mantap apa agak sulit apa sahaja mantap apa bukan dalam market kecuali konsen. Assalamualaikum, rahmat kepada tabaluta yudar umpamai konsen. Tabaluta yang kulla jadi program bayangan dan bukan tabalu proses di sosial tak sesuatu bukan dengan sisi tabu kerja tak sih beli. Jadi bukan sih baru pada dan mekhabah fazal dan nomor dan paling cinta dan oleh sah dan dilangi zaman nomor dan kau yang sedih dalam problem. Ukur lagi kes kerana lagi semuanya rahmatullah kiam niatullah kiamlah hikmatullah kiam nomor dan dengan sisi jor paling cinta pada aynan sizga tilgan chiroyli portretimiz bor. Albatta, farzandlar nomidan aynan siz uchun shaxsan o'zingiz ochishdan iltimos qilaman. Bitta Gulduroz Hasanovadan birga albatta qo'llab-quvvatlayman. Ancha bo'ldiki farzandlaringiz ruxsat etganlik ko'rdiki, yaqinda oilamizning ustuni, bizlarni qimlagohimiz, ishongan tog'imiz bo'lgan padar buzurg'onimizni tavallud egotada tug'ilgan kunlari biz uchun yerib yugurib mehnatdan qilgan, biz uchun qancha turlarda bedorlik qilgan, eng yoshli navqiron chiroyli umrlarni o'ziga bag'ishlayotgan, qolaversa bizlarni bejonimiz turlarda bedorlik qilgan, borligini bizga bag'ishlayotgan, albatta tug'ilganimizga ham eng chiroyli gullardan keltirasiz degandir. Albatta, Martab opa aynan siz uchun farzandlar nomidan chiroyli gullasini bitta Gulduroz Hasanovadan o'tsin bo'lsin. I'm not
Allah ham asqaga jonim onamni g'urur qudratda tog'im otamni ulardir quvonchim ular borligi otam davlatimdir onam jannatim oxir qolasida ular ko'zimning ma'nosi mazmuni aytgan so'zimning ularsiz lazzati yo'qdir umrimning otam davlatimdir onam jannatim İlohim boshini egma otamni ko'zlardan yoshatma hech bir onamni to'ylanib ko'rishsin farzandlarimni otam davlatimda onam jannatim o'zingdan so'rayman doim Allohim ulardir yolg'izim ular panohim ularsiz qolmaydi hech bir panohim otam davlatimda barcha yaxshi tilaklaringiz amalga oshadi deb aytaman. Bunga mehmonlar bir birga qo'llab quvvatlab turishdiramiz. Quvvat. Yaxshi niyatlar qilib yurgan bo'lsa, o'sha yaxshi niyatlar amalga oshsin. Tilagim shu. Faqat tinchlik, totuvlik, oila a'zoga sog'-salomatlik tilayman. Kelajak porlog' bo'lsin. Rahmat. Rahmat bizga o'xshab qoldi. Rahmat. Rahmat. Avvalan bor, assalomu alaykum hammalarga va barchaga. Ko'p rahmat. Bolalarim hammasi bo'lib qarasin. Shukr. Baxtli bo'lsin. Baxtli bo'lsin. Kelajakda onamning evlatlari bo'lar ekan. Baxtli bo'lsin. Rahmat. Rahmat chiroyli bo'lsin. Rahmat. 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 Bu eng kenjaniy bo'ladi. Xudo bo'l. Yo'qmi? Bunda kelgan bandalar hamma xabardan markazga chaqirib qolamiz. Yangi ro'yxatni chiroyli sho'x taronaga beramiz. Barchamiz birgalikda nasib qilamiz. Undan oldin Xudo jonlarda chiroyli tanishtirib kelin. Marhamat, Xudo tilaklar va tajribalarga gaplarni eshitamiz. Marhamat, chiroyli tanishtirib, yangi ro'yxat albatta sizga. Marhamat, Xudo bo'l. Hammalaringizga kutkilibsizlar, rahmat sizlarga ham. Mana shunday xursandchilik bo'lib kelyapsizlar. Albatta, mana Rahmon akama biz ham ko'zini ham Xudo qilamiz. Mana sizlarga kelin qiz xonadonda ishlab Rahmon akani ancha yildan bilaman. Ko'ngli to'q, son, avvaq mehnat
bunday kulaqlarga keng jamoa bo'lib mana bugun shu 65 yoshlarini kutib olyapmiz. Kishiga baxt sog'da. Mana shu farzandlar, oila a'zolar bo'lsa sog'-salomat. Iymon niyatlaringiz go'zal niyatlarga yeting. Iloyim mana farzandlar, nevaralar kelajakda evara chevaralarni ko'ring. Mana yangam bilan uchalarni quloqola bilan uchalar ularni boshga amon hamisha soyabon bo'lib yurishlarini tilab qolaman. Rahmat. Rahmat bizga olqishlarimizni va tashabbuslaringizga ilhom sog'a salomat bo'ling. Marhamat kamdagi robot chiroyli shoqlardagi barcha bachalar birgalikda bir marta ko'zga chalib qaramiz. Rahmat. Chiroyli bayram odamlarini chiroyli fotosessiya bilan davom ettiramiz. Hammamiz yaqinroq turib olamiz. Esdalik uchun rasmlarga tushib olamiz. Ham esdalikka qolaydi, qolaversa bugungi sanaga tarafdorlarga muhrlab qo'yamiz. Marhamat, keldagi navbat fotosessiya bachani birgalikda taklif etamiz. Bachalarga mehmonlarga albatta oqshomingiz xayrli bo'lsin deymiz. Rahmat bachalar.